bugun siz bilan qaysi soha mutaxassisi bo'lishingizdan qat'iy nazar asqotadigan va balki kimnidir hayotini saqlab qolishda yordam beradigan usul haqida aniqroq qilib aytadigan bo'lsak insultni tezkor tashxislash usuli haqida gaplashamiz demak o'tkir bosh miya qon aylanishida har bir daqiqa muhim va g'animat hisoblanadi chunki insultga uchragan bemorda har bir daqiqada o'rtacha ikki millionga yaqin nerv hujayrasi nobud bo'ladi va biz qanchalik tez tashxis qo'yib birinchi yordamni ko'rsatsak shunchalik bu insonni yashab ketishiga ehtimoli ortadi hamda og'ir asoratlarga chalinish ehtimoli esa kamayaveradi insultni tezkor aniqlash uchun biz inglizcha so'zlarni bosh harfidan olingan bi testidan foydalanamiz b abbreviaturasi bu yerda ikki xil ma'noga ega birinchidan u tezroq bo'l ma'nosini anglatib vaziyatni dolzarbligini bildiradi ikkinchidan esa bizga so'zlarni va shu orqali klinik belgilarni eslab olish uchun yordam beradi hamda bu testni o'ziga yarasha pnemotexnika usuli desak ham bo'ladi endi keling har bir harfni va uni keltirib chiqadigan ma'nosini birma bir ko'rib chiqamiz shunday qilib abbreviaturamizdagi birinchi harf b harfi u inglizcha balans ya'ni muvozanat degan so'zni bosh harfidan olingan bunda o'tkir bosh miya qon aylanishi yuz berganda inson birdaniga boshi kuchli aylanadi va muvozanatni yo'qotadi ikkinchi belgi inglizcha E harfi ya'ni ays so'zidan olingan ays ko'zlar degan ma'noni anglatadi de, hamda insult yuz bergan insonda birdaniga ko'rish o'tkirligini buzilishi yoki pasayishi kuzatiladi keyingi belgimiz esa face ya'ni yuz so'zidan olingan hamda f harfi bilan belgilanadi bunda bosh miyadagi ma'lum bir harakat markazi jarohatlanganligi tufayli inson mimik mushaklarini boshqarish qobiliyatini yo'qotadi shu sababli biz bemorda yuzda shu jumladan og'izni bir chetini qiyshayib qolishini kuzatishimiz mumkin yanada ishonch hosil qilish uchun biz bemorlarni jilmayishini so'raymiz hamda agar yaqqol asimmetriyani kuzatadigan bo'lsak bu insultni yaqqol belgisi hisoblanadi navbatdagi belgi inglizcha a harfi u arm ya'ni qo'l ma'nosini anglatadi yuqorida aytganimizdek harakat markazi jarohatlanganligi tufayli bemorlar tanani o'ng yoki chap tarafidagi qo'llar va oyoqlarni harakatlantira olmaydilar buni siz juda tez aniqlashingiz mumkin buning uchun bemordan ikkala qo'lini ko'tarishni so'raysiz odatda agar insult sodir bo'lgan bo'lsa jarohatlanish tarafida bemor qo'lini ko'tara olmaydi keyingi belgi spiech nutq so'zidan olingan bo'lib bemorni nutqi bilan muammolarni bildiradi bunda birdaniga insonni nutqi buziladi hamda uni so'zlari alg'ov dalg'ov hamda tushunarsiz bo'lib qoladi yoki nutq markazi jarohatlanishi tufayli bemor bizni gaplarimizni tushunmay qolishi mumkin hamda abbreviaturamizdagi so'nggi harf bu time so'zidan olingan ti harfi hamda u vaqt ma'nosini anglatadi bu degani bizda vaqt kam hamda tezroq tez, tez yordamga ya'ni 103 ga telefon qilish kerak va tez yordamni chaqirish kerak shunday qilib biz insultdagi bifast ya'ni tezkor tekshirish usulini ko'rib chiqdik bu usul insultni dastlabki tashxislashni tezkor va sodda usuli hisoblanadi hamda bu usulda insultda uchrovchi eng ko'p va asosiy belgilar hisobga olingan shu sababli bemorda yuqorida sanab o'tilgan belgilardan tashqari boshqa belgilar ham uchrashi mumkin bundan tashqari yuqorida sanab o'tilgan belgilarimiz turli xil kombinatsiyada uchrashi mumkin hamda sizga aytmoqchi bo'lgan so'nggi ma'lumotim bu yuqorida sanab o'tilgan belgilarning davomiyligidir chunki belgilarni davomiyligi ham diagnostik ahamiyatga ega agarda belgilar yigirma to'rt soat ichida o'tib ketadigan bo'lsa bu tranzitor ishemik xuruj hisoblanadi hamda bosh miyadagi o'tkir qon aylanish buzilishiga olib kelgan to'siq tezda erib ketgani yoki ochilib ketganidan dalolat beradi agarda yuqorida sanab o'tilgan simptom va belgilarimiz yigirma to'rt soatdan ortib ketadigan bo'lsa bu insultni yaqqol belgisi hisoblanadi hamda bu bemorlarga biz davolash choralarini o'tkazishimiz kerak hamda ularda yuz bergan asoratlarni tezda yo'qotishimiz kerak bo'ladi va keyinchalik bu bemorlar reabilitatsiya qilinadi